Bugün ijtimoiy tarmoqlarda bozor rastalaridagi bulg'or qalampirining narxi yuqoriligi bilan bog'liq ko'plab muhokamalar bo'lmoqda. Bulg'or qalampirining o'rtacha narxi qancha? Narxining yuqoriligi sotuvchi va xaridorlarga qanday ta'sir ko'rsatmoqda? Ushbu savollarga javob topish maqsadida poytaxtimizdagi Yunusobod va Eski Juva dehqon bozorlarida bo'ldik. Eski Juva dehqon bozorimizda bir kunda 1400-1500 kilogram bulg'or qalampiri sotiladi. Bu mahsulotlar asosan Qo'yliq Ulgurji bozoridan olib kelinadi. Bularning narxi hozirgi kunda 45 ming 50 ming narxlangan. Bozorlarimizga bu mahsulotlar sal ko'proq kirib kelmoqda. Bizga yaxshi bo'ladi chunki narxlarimizning barqarorligi, narxlarimizning pasayishi bizga bozorga iste'molchilarga ma'qul. Bolgarskilarimiz svetofor 100 mingdan 65 mingga tushdi. Bular ham 100 ming edi, 60 mingga tushdi. Sovuqni hisobiga narxlar baland edi. Xudo xolisa yana tushadi, apreldan oxirida ko'payadi. Sovuq sababli xarajati juda katta bo'ldi bu yil. Ko'mir sotib olindi, o'tin sotib olindi. Shular sababli narxlar ham shunaqa qimmatdi. Bolgarskini 5-6 kilogramm sotaman, lekin oldingi narxlar bunaqa bo'lmagan. Hozir bu yilgi qattiq sovuq bo'lganligi hisobiga narxlar har yilga qaraganda balandroq. Xaridorlarni qiynab qo'ymaslik uchun ustiga ozgina qo'yib sotiladi. Oldingi safar kelganimizda 80 ming dan edi bolgarskilarimiz. Mana bugun kelsam 45 mingdan oldim 1 kilo. Sifatlariga gap yo'q, yaxshi. O'zimiz tanlab olamiz. Bulg'or qalampiri narxining ko'tarilishi yanvar oyida respublikamizda kuzatilgan keskin sovuq bilan bog'liqligi ta'kidlanmoqda. Xo'sh, aslida mamlakatimizda qancha issiqxonalarda bulg'or qalampiri yetishtiriladi-yu, bu yil ushbu mahsulot bilan aholi ehtiyojini qondirish imkoniyati mavjudmi? Ushbu mahsulotning narxi qachon barqarorlashadi? Bugungi kunda respublikamizda jami issiqxona xo'jaliklarimiz 3188 ta 6300 gektarga yaqin issiqxonalarimiz faoliyat yuritib kelyapti. Joriy yilda xona xo'jaliklarimizda 500 gektarga yaqin kirim bulg'or qalampirlari ekilgan bo'lib, shu ob-havo sovuq kelganligi tufayli bugungi kunda bulg'or qalampirlarini bozorlarda narxining ko'tarilishiga sababi deb ko'rsatsagan bo'ladi. Bulg'or qalampir ko'chatlarimiz o'zini me'yor issig'ida yetishtirib bera olmaganligi sababli stress holatlariga tushish kuzatildi. O'shani hisobiga vegetatsiya davri 20 kun 25 kunga kechikdi. Bugungi kundagi bozordagi narxlar ozroq ko'tarilgan bo'lishi mumkin, lekin bizni o'sha ichki bozorlarimizni ta'minlashga yetarli issiqxonalarda o'sha bulg'or qalampirlari yetishtirilyapti. Aprel oyining 2-yarmida narxlar barqarorlashishligi kutilmoqda. Bulg'or qalampirining issiqxonalardagi holatini va hosildorlikni yetarli ekanini ko'rish maqsadida Toshkent viloyatining Chinoz tumanida joylashgan Do'stlik mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qilayotgan Kenjaboyevlar xonadoniga yo'l oldik. E'tiborimizni tortgan jihati, ushbu oila uzoq yillardan beri tomorqadagi issiqxonada pomidor, bulg'or qalampiri yetishtirib kelmoqda. Kelin bo'lib tushganimga 30 yildan oshdi. Kelganimda pomidor ekishardi. Shundan beri pomidor ekib 3 yildan beri biz bunga o'tdik. Bir marta ekamiz, avgust oylarida sindirib, boshqatdan ikkinchi hosilni olishga harakat qilib mehnat qilamiz. Buni qanday mashaqqatliligini endi ekkan odam, qaragan odam biladi. Ishlari og'ir buni. Xonada bulg'or qalampirini yetishtirishda nimalarga e'tibor qaratish kerak? Tomorqa egasi kutilgan hosilni olyaptimi? Hozir mana shu turgan joyimiz Tbilisi 700. Yanvar oyida 3000 ta ko'cha tekilgan. Ichida 20 gradus issiq bo'lsa, Bolgarskiy rivojlanaveradi. Agar 20 gradusdan past bo'lsa, qotib qoladi Bolgarskiy, stress holatiga tushadi. Bu stress holatiga tushdi degani u to'xtadi deganidir. Shuning bilan rivojlanish sekinlashadi. Birinchi hosilni mart o'rtalarida terdik. Mana xudo xolasa buyog'i sekin-sekin qo'shilib boryapti.